Sovchilarni kutib olish uchun go'sht ichida go'shtli taom ishimizni: piyoz, светофор болгарский, pomidor pari-pari to'rab, lahm go'shtimizni olib, birinchi ingichka qilib kesib olasiz. Ustidan selofan paket yopib, yaxshilab urib olamiz. Filesi bilan ham xuddi shu ishni qaytaramiz. Ziravorlardan universal приправа bilan yaxshilab ishqalab oldim. Начинка si сочный chiqsin desangiz, farsh, piyoz, pomidor, mayda кубик to'ralgan укроп, кинза, аромат i uchun чеснок, universal приправа yaxshilab aralashtirib, xuddi videoda ko'rsatilgandek начинка mizni qo'yib, zich qilib o'rab, kartoshkamizni to'rtga bo'lishga o'tamiz. Qizib turgan yog'imizda yaxshilab qizdirib, qovurib olib, yog'dan olib, укроп, кинза, чеснок bilan issiqligida aralashtirib olamiz. Keyingi ishga o'tamiz. Qizib turgan yog'imizda piyoz болгарский larimizni aralash ziravor, zira, murch, tuz bilan jaz juz qovurib, ustidan pomidori, bir kosa suv solib, ruletimizni terib, 45 minutga dimlab qo'yamiz. Bugun biz Xonsaroyi Zo'rsan loyihasidamiz. O'zim ham aynan shu loyihadan uy olganim uchun har bir o'zgarishni katta qiziqish bilan kuzatyapman. Bu safar borib chin dildan quvondim. Qurilish sezilarli darajada o'zgaribdi. Bir nechta bloklarda allaqachon qavatli bitib, fasad va travertin ishlari boshlab yuborilgan. Boshqa bloklarda bo'lsa yuqori qavatlarda beton quyish ishlari olib borilmoqda. Ochig'i, o'zimda yo'q xursandman. Qurilish anchagina bitib qolgan. Aytishlaricha, keyingi yildan topshirishni bashlashar ekan. Sekin sekin mijozlar ko'chib kelishar ekan. Jo'jajonlar, agar sizlar ham xuddi shunaqa mustahkam va chiroyli uy xohlasanglar, Xonsaroyga murojaat qiling. Qo'shni bo'lamiz. Bay bay bay, ovqatimiz ham tayyor bo'lib qoldi. Xuddi mandagidek чесночный kartoshkalarimiz o'rtasiga начинка, ustidan ruletlarimizni, сок larni qo'yib, to'xtanglar, to'xtanglar. Yurakchani bosib qo'yinglar. Bilasizlar-yu, ko'nglim ko'tariladi. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Olinglar.